Muborak Ramazon oyi davomida Afg'onistonning ayrim viloyatlarida qashoq oilalar, yetim va yesirlarga xayr-ehson yordamlar yetkazib berildi. Ramazon oyi o'z nihoyasiga yetay deb qolgan shu kecha kunlarda mamlakatning turli shaharlarida kambag'al oilalarga yetkazib beriladigan yordamlar mezoni oshgan. Xayr-ehson sadaqalari ayrim muassasalar, tashqi musulmon davlatlarga tegishli tashkilotlar va boy badavlat odamlar tomonidan amalga oshirilmoqda. Kuni kecha Shimoliy Balx viloyati markazi Mozori Sharif shahrida Turkiyaning Qizilhoj idorasining xayr-ehson yordamlari kambag'al oilalarga yetkazib berildi. Mazkur idora mulozimlaridan Sa'dullo Davlat keldi. Ushbu tashkilot yordamlari kelajakda ham insoniy yordamlarga muhtoj afg'on oilalarga yetkazib beriladi, dedi. Mardime ki az har tarafi kishvar da ijo hijrat kardi. Biz Turkiya Qizilhoj tashkilotining xayr-ehson yordamlarini janglar tufayli atrof viloyatlardan Mozori Sharif shahriga qochib kelgan oilalarga tarqatdik. Turkiya Qizilhoj tashkiloti kelajakda Afg'oniston ichkarisida o'z bo'limlarini ochadi. Bizning insoniy yordamlarimiz jang jadallardan cheksiz aziyat chekkan Afg'oniston aholisiga davom etadi. Mazkur kishvar Turkiya idoma bitgan. Muborak Ramazon oyida tarqatilgan sadaqalarni qo'lga kiritgan afg'onistonlik o'zbek ayol erining ishsizligi, farzandlarining hech qanday daromadi yo'qligidan nolidi. Bo'lgan noni ko'rim 6-7 nafar biz birtasdan bir pali foydasi yo'q. Bir mardikor mardak, ikkita uchta avlod bu. Lekin ana maqsad birtani g'aribchiligini qilamiz, bechorachiligini qilamiz. Endi marindi qani ketib bermaydi. Arqachon esa marindi o'ziga baqir, o'zidan chiqadi. Keyingi bir yil davomida Afg'onistonda jang jadallar ko'lami oshgani bois shaharlar markazlariga boshpana izlab keladigan ichki qochqinlar soni oshgan. Taqriban 40 yildan beri mamlakatda davom etadigan to'xtovsiz urushlar Afg'oniston bo'ylab insoniy yordamlarga muhtoj odamlar sonining oshishiga olib kelmoqda.